Voy, ko'zlarini shahzodaga o'xshaydi. Mana butun umrli orzuim naqa mashinam bo'lishi. Mashina senga yoqdi? Juda ham. Aslida mashina senga sovg'a. Rostam! Rostam! Rostammi? Ha? Rahmat, kattakon, juda ham xursand bo'ldim. O'tirib ko'rsak bo'ladimi? Haydab ko'rsang ham bo'ladi. Saniki-yu. Voy, buni luklarini. Ekrani ham kattagina ekan. Lekin buncha knopkalari ko'p. Men buni hammasini qachon o'rganaman? Xavotirman. Hammasini o'zim senga chiroyli qilib o'rgataman. To'xtab tur. Sen o'z problem bormi? Yo'q. Bo'lmasa, mana bunaqa qilaylik. Men bu yoqqa o'tiraman-da, senga mashinani haydashni ham, mana hamma knopkalarini ham o'rgatib qo'yaman. Mayli. Bu mashinada kalit buralmaydi. Shunda tormozni bosib, start stopni bossang, mana mashina yondi. Boy aytganimdagi yurg'izish uchun tormozni bosasan-da, ham richakni D-gacha olib kelasan. I ruchniki bor. Bitta ruchnik tushirib, sekin tormozni qo'yib yuborsang, mashina o'zi yuradi. Mana. Ortiqcha hech qanaqa qiyin ish yo'q. Xo'p, mana bu rulni qara, bu yerda har xil knopkalar bor. Chap tarafida cruise control, ya'ni mashinani bitta tezlikda ushlab ketadigan qilsang bo'ladi. O'ng tarafdagi knopkalar mana bu monitordagi qo'shiqni o'tkazib, chiqilib monitor bilan bog'liq hamma narsani o'ng tarafdan hal qilasiz. Qara, monitori ham kattagini. Bu yerda CarPlay bilan Android Auto bor. Ya'ni sen telefoningni ulab, xohlagan programmani ishlatsang bo'ladi, hamda xohlagan qo'shiqni eshitib ketursang bo'ladi. Xo'p, tepaga qarasang, bu mashinani o'zining luki bor. Juda ham chiroyli ko'rinadi. Bu yerda mana shu seni boshingda turgan achkini qo'yib qo'ysa bo'ladigan o'zining joyi bor. Aytgancha, senga eng kerakli narsa mana bu kozirokni tushirsang, bu yerda oyna bor. Mana bu bakovo oyna seni bo'yanish uchun emas. Mana shu oyna, mana kozirokdagi oynani ishlatasan. Bu oynalar faqat mashina haydayotganingda yoningdan ketayotgan mashinalarni ko'rish uchun. Yo'q. Qara, eng qiziq joyi qoldi. Mashina hozirdan seni nomingda. I kreditni to'lash esingdan chiqmasin. Voy, qanaqa kredit? Mayli, hazillashdim, kreditga olinmagan. Siz ham o'z yaqinlaringizni xursand qilmoqchi bo'lsangiz, China Motors doim xizmatda. China Motors xalq tanlovi.